Hazırlık önce data stansiyasında okutucu bu iş faaliyetini yürüttük gerekmem. Assalamu alaikum. Ben yoldaşım Nilüfer. Turin Politeknik Enstitüsü'nün 4. kurs talebesiyim. Yönelişim arkitektura dizaynı. Hazırlık önce data stansiyasında okutucu bu iş faaliyetini yürüttük gerekmem. 3 yıllık tecrübeye egemen. 3 yıl firmada Memurs firmasında işledim. Keyin Nisvan quruluşida qatnashdim. 1 yil keyin Choshtepa quruluşida proyektlarni o'zimiz qo'limiz bilan yaratganmiz. O'quvchilarim bilan metodikam birinchi guruhda dars o'tib, keyin agar guruhim yaxshi o'zlashtirilmasa, yaxshi tushunmasa, keyinchalik individualni shug'ullanaman. Alohida-alohida tushuntirib, dars o'tib beraman. Arxitektura dizayner kasbi eng zo'r kasb deb o'ylayman o'zim uchun. Ayol kishi bo'lsam ham arxitektura dizayn kasbini tanlaganman, chunki daromad tarafdan ham yaxshi kasb. Ayollar uchun qulay tarafini aytib o'taman. Agar turmushga chiqqan qizlarimiz bo'lsa, uyda o'tirib ishlasam bo'ladi. Bu kasb eng qulay kasb ham daromadli kasb hisoblanadi. O'zi kursimiz 4 oylik. Birinchi oydan ko'proq AvtoCAD o'tiladi. AvtoCAD dasturimiz. Bunda bolalar planni chizishni, plan ko'tarilib, 3D Max ga eksport etib, planimizni ko'tarishni o'rganadi. Ikkinchi oyimiz 3D Max ni o'rganamiz. Dasturimizni 3-oy Lumion dasturimizni o'rganamiz. Hayotda motivatsiyani nimadanmas, dadamdan olaman motivatsiyani. Kichkinaligimdan menga dadam motivatsiya berib keladi. Hozirgi kungacha hali ham ko'proq dadam shu kunga yetishimga sababchi bo'ldi. Arxitekturaga qiziqishimga ham dadam sababchi bo'lgan. Kasbimga ham motivatsiyani shu insondan olganman. Arxitektura hech qachon o'lmaydi, daromadi yaxshi. Hozirgi kunda insonlarni baribir daromad qiziqtiradi. Bu narsa arxitekturada mukammal, eng yaxshi rivojlangan. Agar arxitekturani yaxshi o'qib o'rgansa, menimcha pulni o'zi o'zlariga keladi, daromadni o'zi. Tarixda nom qolishi ham shu o'quvchilarimizni tarixga nom qoldirishiga ham yordam beradi. Eng yaxshi arxitektur degan nom.